Gelcan, selamun aleyküm. Düzgün müsüz? Sence mi yapsın? Kanak kozuları da geldi şimdi bu sefer. Bugün 2023'te rekord kozuları geldi. Yani? Oğruların var mıydı? Spesialist oğrular. Oğruların benim kozuları yiyemem. Maşallah. Bu mesela videocu böyle içe bularken daha kolaysa. Daha kolaysa ki. Hani? Merkanı yapıştırıp veremezsin mi ki? Yapıştırıp veremem. Yani, gel yapıyorum. Halka manzur geliyordun bu adam. Halka manzur geliyordun. Duası dua kılışadın. Tancan sağ olsun. Videoda başladı olmasa. Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hamda YouTube foydalanuvchilari va yakat uskan ashaddi obunachilari. Mana bugun 15-iyul hafta kuniga, bugun 16, 16-iyul hafta kuniga bugun yakshanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Devo Textil oldiga o'sha Tavakkaljonda fermalariga yana bir bor keldik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi aka, tuzingiz? Xudo xolasa yana yangi partiyalar keldi. Uf, shu mali ishi qo'chqorlar damini beradi. Ayiq polvonlar, o'sha ayiq polvonlar keldi. Xudo xolasa bugungi videorolikimiz mana shu haqda bo'ladi, hurmatli obunachilar. Qiziqqan kukalarimiz bo'lsa, bemalol mana shu ekranda nomerlarga aloqa qilib ko'rasizlar. Dastavkalari bor, xudo xolasa. Bular kattalari kelibdi bu safar, 7 oylik, 8 oylik aka bular. 7 oylik, 8 oylik. Bitta soni nechta? 30 ta aka. İki parti ko'rsatilami? İki parti ko'rsatamiz. Bu birinchisi, keyingisini aka keyin ko'rsatamiz. Bola, qani, vaqti ko'pda. Yo, bular. Bular aka aytibdi, ayiq polvon. Medvedlar. Sibirdan kelgan deydi. Mashalloh. O'ta go'zallar ekan bular. Go'sh narsa boqilsa juda bo'ladi. Nomer adillari mana. Nomer obunachilar to'lovlari boshlangan mana. Hammasini zoti bir xil, xudo xolasa bexijolat. Kelaverasizlar mana optim joyiga. Birinchi qo'l. Bular necha oylikdan necha oylikgacha? Bular 7 oylikdan 8 oylikgacha aka. 7 oylikdan 8 oylikgacha. Dirsillaganlar ekanda. Ha, aka, vabshe injiqlar. Aka, u pardozi bo'lgan yo'q. O'shan sal xunuk ko'rinayotgan bo'lishi mumkin. Agarcha pardoz qilib kelsa, vabshe go'zallashib ketadi. Bepardoz ko'rsatyapti, surmadi. Bepardoz boricha. Ko'ryapsiz aka, qora bayirlar, ayiq polvonlar. Bo'ylari bularni 70 plus kelib bersa kerak, hammasi. 70 plus aka. Bo'yindan tulashni boshlagan aka. O'ta go'zallar. Ilonga o'xshabsa keyin tulaveradi. Xo'p, endi bular necha kilodan necha kilogacha deymiz endi, nima? Aka, bular 50 kilodan 60 kilogacha. 60 plusi ham bor. 60 plusi ham bor aka. Eng kichigi 50 kilo. Eng kichigi 50 kilo. Mashalloh. O'ta go'zal. Xillarini terib kelibsiz-da, aka. Qo'ldan kelgancha aka, obunachilar uchun addushi aka. Aha. Yashang, tanjon sog' bo'lsin. Bularni ichida urug'boblari ham serob aka. Urug'bobi ham bor aka. Go'shga boqaman desa, go'shga bor aka. Hamma yo'nalishda bor. Bexijolat. Bexijolat tanlab olish variant serob aka. O, mana qarang. Mana sariq yeshqovozlari mana sarig'idan. Bu ham tulashni boshlagan. Ajoyib. Sifati zo'r mana. Hurmatli obunachilar, garantiyalari bor. 7 ishchilarga 1 hafta garantiyalari bor. 1 hafta sinovi bor aka. Dastavkalari qanaqa edi, Tavakkaljon? Dastavkalari yana bir bor eslatib o'tamiz. 5 ta bo'lsa vodiy bo'ylab, 10 ta O'zbekiston bo'ylab. Dastavkalari bor. Dastavkalari, ha, bor. Mutlaqo bepul, xudo xolasa. Mutlaqo bepul. 5 ta bo'lsa vodiy bo'ylab, 10 ta bo'lsa O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston libboy to'shkasi yetkiziladi. Xudo xolasa. Endi Tavakkaljon, bularni optimga bitta narxini ayting endi. Deyarli hammasi bir xil ekan. Kilolarini necha kilodan necha kilogacha? 50 kilodan 60 plus. 50 kilodan 60 kilogacha mana. Hurmatli obunachilar. Aka, bitta narsa oydinlik kiritaylik. Optim desa ko'pchilik optim degan so'zni tushunmayapti aka. Optimga bitta narx aytsa ekan, premium desa 28 dan desa aka, kelib turib bittani ko'rib turib 28 dan berasan, 28 dan dedingmi deyapti. Aka, optimga chiqarilgan bittikda tanlab olsangiz, hammasini olsa bir joyga desa, ular noto'g'ri tushunib kelib turib eng zo'rini tanlab 28 dedingmi deyapti. Bo'ldi, endi o'shini batafsil tushuntiramiz-da hozir obunachilarga. Misol uchun optimga bitta narx ayting, keyin yana keyin og'irini gaplashaveramiz. Optimga aka, haligi tuda-suda qilmaylik aka, bo'lishini aytib qo'yaveray. Oldi qochdi qilmasdan. 26 dan bo'lsa aka, bir joyga hammasini beramiz. 26 dan. 26. Tortishmaydigan qilib aytdingiz. Tortishmaydigan qilib aytdim. Mashalloh. Bu ham o'ta go'zal. 28 dan deb turib, 100 ming o't beraman, 200 ming o't beraman deyish kerak yo'q. Prank qilib. Ha, 26 dan bo'lsa, bob barakash, hammasini bitta joyga bo'lsa ketaveradi. Ketaveradi. Endi tanlab olish qanaqa? Tanlab olishsa aka, katta kichikligiga qarab narx o'zgaradi. Kichikroqni olsa 26 ming o't beraman aka. Kichikrog'ini. Kichikrog'ini. Kattasi bo'lsa aka, bittami, ikkitami, o'ntami tanlab olishsa, narx qo'shiladi. Katta kichikligiga qarab aka. Qancha qo'shiladi endi musulmon? Ma'lum, indamay 60 kelib bersa kerak mana shular. 60 tepasida aka, xudo xolasa. Mashalloh. O'ta go'zal ekan. Plus minusi bor aka, 100 ming, 200 ming. Bu ham 80 chiqib bersa kerak uzunliklari. Chiqadi aka, xudo xolasa. O'shaning uchun aka, shu ko'pchilik tushunmayapti, 26 dan deyapmiz, hammasini bir joyga optimga. Optimga mana shu 30 ta bo'lsa, 30 ta bo'lsa 2600 dan bir joyga beramiz. Kelib turib, bittani zo'rini ushlab turib, videoda
2600'dan dedin mi diyor. Hamasını alsın desem düşünmeyipti. Odan da notu düşünmemişti bu. Şunlar. Şu qaratın narx o'zgara. Narx o'zgara. Kichiroq bo'lsa 26 ot beraman aka. Tushunarli. Kattasi bo'lsa qo'shiladi aka. Chunki bo'lmasa quyuq-quyuq suyuq bir-birini kiyish kerak aka. Bo'lmasa tavakkaljon ikkinchi partiyani olib chiqib ko'rsataylik, puli yangi ram ularda. Bular puli yangi ram aka bularga qarang. Xo'p, bularni olib kerak bo'lmasa ikkinchi partiyani olib chiqib ko'rsatdi. Bo'ldi, aka. Yo'q, bunasida. Haydaji ham. Qo'ylarning sifati lekin o'tib ko'rinadi. Ideal. Prosta pardoz qilinmagan. Aybi shu. Endi pardoz qilinsa ham, qilinmasa ham, vesi, bo'yi hamma o'zgarmaydi-yu, lekin ozgina chiroy, sifat qo'shiladi. Tushunarli. Obunachilar, mana ikkinchi partiyani chiqardik mana. Batta soni nechta, nima tavakkaljon? Batta aka 70 ta bor. O'ta go'zallari desa yanglishmagan bo'lamiz, xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, anchadan bersa bunaqa polvon sifati o'ta yuqorilari kelgan yo'q edi. Kam keladi, kelsa ham. Qo'z sezonning yakunida mana vopshim nomer vallari mana. Tavakkaljon nechta dediz batta? 70 ta aka. 70 bosh mana, hurmatli obunachilar, ichidan uruqqa ham tanlab kelib olib ketaverasizlar, xudo xolasa. Sifati zo'r mana. Hammasi hisori. Qashdan hammasi. Qo'chqor albatta hammasi. Yo, sog'lig'i bor, 7 dona sog'lig'i bor. 7 dona urg'ochisi bor. Ha. Xo'p. Bir boshdan ko'rsatamiz mana, hurmatli obunachilar. Iliklarini ko'ringlar mana. Hammasi polvon mana. Cho'pon ham vopshim nomerading qilib boqibdi-da. Ha, buni ota-onalari ham aka o'zi nomerading-da. Katta narsalar-a? Ha, Tyson bilan Mini Pacquiao. Tavakkaljon? O'v. Bularni bir yopishtirib berarsiz. Xudo xolasaga sekindan sal mindaroq qilib beraman. Yashang, tanjoningiz sog' bo'lsin. Hurmatli obunachilar, bu yerda ha, 7 dona urg'ochisi bor, qolgan hammasi qo'chqor mana. Kelib, nasllikka, o'sha urug'liqqa so'ragan obunachilarimiz ham ichidan yoqqan telib olib ketaveradi. Xolasalar ham ajratib berishadi o'zlari, sifat udarlarini. Xo'p, bularda endi nimalari qancha ekan endi bo'ylari? Bo'ylari aka shu 70 aka, 70, shu 70 atrofida. 70, 70 plus, ha? Ha, keldi o'g'irlarda. Vochak. Bo'pshim buzib yuboraman degan ekan, ha? Metroq. Uzuni ham uzun ekan shuni. Hurmatli obunachilar, o'ta yuqorilari mana sifati. Endi buni tavakkaljon narxini yopishtirib bersa, xudo xolasa bir obunachilarga bir e'lon qilayotganda ham bir maza qilib e'lon qilaylik. Bo'ldi aka, xudo xolasa qo'ylar ko'rsiz, behisolat aka, sifatlar joyida, puli ham shunga yarasha aka. Xo'p, ayting optimga bitta. Optimga hammasini bir joyga bo'lsa 70 dan aka. Aha. 2 million 200 ming so'mdan aka. Dastavka sizga yetkazib beraman aka. Hammasini bitta joyga olasiz. Hozir tavakkaljon tortishadigan qilib aytdingizmi yoki tortishmaydigan qilib aytdingiz? Siz shu aka tortishmaydigan qilib aytdingiz. Behazil. Behazil. Tortishmasdan. Tortishmasdan 2 million 200 ming. Endi qani? Nima? Tavakkaljon? Hop. Buning ichidan endi optimga, masalan, hammasini olganga 2-2 dan. Hop. Endi tanlab olaman. Masalan, 5 ta, 4 ta, kattasidan yoki kichigidan bo'lsa qanaqa bo'ladi? Ransiyasi qanchadan qanchaga ketadi? Shu kattaroq narsa bir 200 ming qo'shilib qolishi mumkin. 100 ming, 200 ming atrofida. Kichirog'i shu tushunda 100 ming, 200 ming tushib beriladi. 2 millionga ham bor ekanda. 2 millionga ham bor aka. 2 millionga ham bor. Endi eng kichigini ham bitta ushlab ko'rsatib qo'yinglar-chi. Nima, Tavakkaljon? Bo'ldi. Tushunibdi, bitta shu. Tushunibdi, bitta ushlanchi, sal kichikroq, eng kichkinasidan ushlanchi. O, kichigi ham juda kichik emas o'zi. Kichik, haqiqatan deyarli bir xil ekanda, ha? Hech qanday farq qilmaydi. Hech qanday farq qilmaydi. Hech qanday farq qilmaydi mana. Hurmatli obunachilar, mana eng kichiklari mana mash. Xudo xolasa dastavkalari bor. Qiziqqan kukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqaga chiqib ko'rasizlar. Mana musofir yurgan kukalarimiz ham bo'lsa, usot videosini tashab berishadi, tanlagan, yoqqanini. Usot o'sha tanlangan, yoqqan qo'ylari xudo xolasa uylariga yetib boradi. Simjunagan jonivor, mashallah. O'ta go'zal. Tanlashadagi kraska uramiz ko'zlarini oldi, xuddi o'sha qo'ylar yetib boradi. Bizda ma'lum ko'rsatib narigini jo'natib. Garantiyalari ham bor, eng muhimi. Bir hafta sinovi bor. Misol uchun yemasa, ichmasa bir almashtirib olishaveradi. Birorta bir kasallik, pasalligi bo'ladigan bo'lsa, qaytib olamiz aka, beruxsat. Javob qilinadi gapga. Tanjoningiz sog' bo'lsin. Lekin mana qo'ylar sinovdan o'tgan, hurmatli obunachilar, hammasini yeyish ichishi yo'tal-yo'tali yo'q ichida. Sonlari joyida. Endi buyog'iga o'zlari yaxshi chiroyli qarab turishsa, xudo xolasa yaxshi foyda qilsa, baraka topib. Dastavkalarimiz o'sha-o'sha, o'zgargan yo'q. 5 ta vodiy bo'ylab, 10 ta tosh O'zbekiston bo'ylab. Tushunarli. 2 ta dastavka qilib berasam Toshkentga deysa, uzraman. Unaqasi bo'lmaydi. Endi mashina bo'lib qolsa chiqarib yuborarsiz unda? 5 ta 10 ta bo'lib to'planib qolsa aka, chiqarib yuborishim mumkin. Tushunarli. Lekin bitta 2 ta, 4 ta, 5 tani chiqara olmayman Toshkentga. Tushunarli. Toshkentga 10 ta bo'lib qolsa 3 ta odamniki ham chiqarib yuboraman. Bo'ldi.
Hurmatli obunachilar, qiziqqan kukalarimiz bo'lsa, bemalol aloqa qilib ko'rasizlar. Voydod deganlari kelgan, xudo xolasi. Hammaga omad, sog' bo'linglar, bizning kanalimizdan yura olasizlar.